Xo'p, нормальный bolalar. Bosinglar, bosinglar. Murabbiyimiz ham Kanavaro manovi qochibdi. Kanavaro, voy Kanavaro. Man keyin sizga zo'r gapim bor, voy брат. Men sizga gapirayotganda menga qarang, ko'zimga qarang, брат. Ko'zimga qarang dedim, sizda bir og'iz gapim bor. Haqiqatga tik boqing aka, haqiqat bilan yuzlashing. Aka, sizga insof bersin. Bo'ptimi? Qoplab gapirayotganda qochmang, haqiqatdan qochib qutula olmaysiz. Bu yoqqa keling. Golmi? What the fuck? Gol 5-0. Молодец. Keting aka bizdan, iltimos. Hurmatingiz borida keting. Bo'ptimi? Gapiryapman, bu yoqqa keling. O qizil olasiz bekardan o'zimizniki bo'lib turib, o'zimiznikiga ko'rsatib qo'ymay deyapman. Xafalashib qolamiz. Davom etamiz bolalar, yana дальше uramiz. 6 ta qila olmaymizmi? 5 ta qilgan nima bo'pti? A few inches later. Aha. Aha, penalti, penalti, penalti. To'xta. Teping Shomurod, teping. Hal qiling bularni, hal qiling. Gol. Yetami? Tabloyimiz teskari bo'lib ketaverdi uni o'qiganimizdan. Yetami? Ey, yettami? Ha? Yettami? Yetami bo'ldi. Bo'ldi. Yig'ishtir taratni o'qingni. Yig'ishtir tarat. Uka, sen yana kutmayapsan meni. Ey. Ey uka, maqa kel. Men maza qilib chiqib ketay, men ham dedim. Muammo qizil sen tur yo'qol. Ko'zimga ko'rinma. Tartib ber. Bu yo'qol. O'yin tugadi o'zi uka. Tugadi o'yin. Ey, necha 80-minutmi? Hech qanaqasiga dumbaloq ostida ham bu gollar hozir comeback qilolmaydi. Так что o'yinni mana shu yerda tugatamiz. Chiqdikmi? Eplab chiqdikmi? Jag'ingni yopish endi.